Hurmatli fuqarolar, hozirgi kunda transport vositasini olib qochish bilan bog'liq jinoyatlar soni keskin ortib bormoqda. Bunga sabab esa haydovchilarimizning o'z mulklariga bee'tibor bo'lishlari va transport vositalarini qarovsiz qoldirishlari sabab bo'lmoqda. Shuning uchun ham haydovchilarimizdan transport vositasini bozor oldilari, savdo shoxobchalari va boshqa joylarga borganda transport vositasini qulflab, kalitlarini o'zida qoldirmasliklarini va shuningdek avtomobil yuk shoxobchalariga borganda transport vositasini birovga ishonib qarovsiz qoldirmasliklarini so'rab qolgan bo'lar edik.